Mana bulbulda ichida vakuum hosil qiladida, tortadi, siyadi-ku, tortadi, bu sal uzayadida. Ya'ni bulbulcha hozirgilarni ko'ryapmiz, juda kichkinalari-ku, tepada yog' bosib ketgan, kichkinada. Oldingilarniki uzun uzun, katta katta bo'lib turibdida. Mana bu qanaqadir отсос vazifasini ham bajaradi. Beshikni bola uchun uchta ijobiy ta'siri, uchinchisini albatta eshiting. Birinchisi, bolani ko'ndalangga tebratish orqali uning asab tizimi yaxshi rivojlanadi, to'g'ri rivojlanadi va unga tinchlantiruvchi ta'sir qiladi. Ikkinchisi, suyak tizimi agar to'g'ri parvarish qilinsa, to'g'ri bog'lansa, qattiq bog'lanmasa, to'g'ri rivojlanadi va tekis bo'ladi. Boshini orqasi ham pachaq bo'lmaydi, ko'pchilik aytadigandek, agar unga to'g'ri mahsulotlar qo'yilsa. Uchinchi foydasi, hozirda ko'p uchraydigan dermatoz va СПЧ ni oldini olgan bo'lardi. Beshikda parvarish qulay hisoblanadi, yallig'lanishlar kamroq bo'ladi, quruq saqlanadi va mana bu sumakni tortish hisobiga bulbulchani o'sishi ham osonroq bo'ladi. Shuning uchun biz beshikni va sumakni tavsiya qilamiz.